Barchaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Master Prime va Dragonus. Salomlashib qo'y. Hammaga salom, obunachilar, sizlar bilan men Dragonuz va Biz yangi kanalimiz, shuning uchun obuna bo'ling. Dragon o'ziga ham obuna bo'ling. Agar mana shu videoga 5 ta like kelsa va Dragon o'z bilan men 3 ta obunachi bo'lsangiz, 3 ta obunachi bo'lsak, mana shu qishloqni tag-tugi bilan yo'qotib yuboramiz. Unda выживание ni boshladik. Biz mana odamni uyiga o'marlikka uchamiz. Давай. Давай mi? I kompot uy, kompot uy, kompot. Meni kutib ol. Sandiqda nimalar bor ekan? Obsidian bor ekan. Obsidian? Keyin nima bu? Ketdik nari dunyoga удалить miz. Obsidian ham kerak emas. Boshqalar Uyda nima bo'lsa maksimal shipirib olamiz. Bechara qishloqlarni uyini xarob qilyapsan, lekin men ham. A, xarob qilish kerak, axir ular yashamaydi-ku. To'g'ri, baribir zombilarga qarshi o'lib ketishadi. Ma, sen ko'chada yurish uchun tug'ilmagansan. Sen hali ichdingmi? Menga dadang aytdi. To'g'rimi, aka? Ha. Bular ichadigan, chekadigan bo'lib ketishdi. Voy. Uning mashinani yeb tashlayman. Tag tugi. Taxta g'alati bemalol. Ha, to'g'ri. Ko'p gapirish kerak. Gapirish foydali men uchun. Ayamisa meni mana deydi. Mana deb turadi. Ko'p gapiraverma, og'zingga tolqon solib qo'yaman deydi. Sizlardachi? Aa, jonim, yuragim. Ikkinchi qismi chiqish uchun esa 5 ta like bosing. 5 ta like. Ana shu tagtugini bilan yo'qotganimizni ham ko'rsataman sizlarga. To'g'ri, bir soat mehnatimiz ketadi. Sizlardan bitta like bilan obuna ketadi xolos. Nima qiyin joyi bor? Shunday kalla qo'yib qo'yasizlar. Всё, GG. Ha, to'g'ri. Keyingi qismda biz kema qurishimiz kerak. Kema ham quramiz beshinchi qismda. Men Pashka. Aka, mana Qaysi nimada qismda? Qasrni. Kema quramiz. Politsiyalar qasrimi? Politsiyalar emas, oddiygina qo'rg'on. Qo'rg'on? Kinolarda o, Endi voy, Jokerni tuzog'i. Ha. Endi nima edi mana deb gapiravermagin. O'zi Minecraft dunyosini bilasanmi? Ha? Men masalan вообще qotirib yuboraman, ishoninglar. Aka, ko'paytiramiz. Akacha, Roblox o'ynashimizni xohlasanglar, unga ham obuna bo'linglar. Nimaga ko'p so'rayapman? Biz yangi kanalimiz, hech kim obuna bo'lmayapti. Va 0 ta obunachimiz. Ha, to'g'ri. Ay, Ye. Men bu qishloqni zindonband qilinganligini topib oldim va uni qutqardim. Chiq endi. Chiqdingmi? Qani men. Sen hali bor. Hech balo qilmadim. Men ko'rsa tiqadigan joyimizga tiqadi, aka, bobomiz. A, kompot yo'q, u kompot ketgan. Tarafdan lekin to'g'ri. Kompot qishloqda emasmiz u, bu o'zi 14-qishloq bo'lsa. Keyingi qismlarda ham shu yerda olinadi video, chunki boshqa joyga o'tilmaydi. Mana shu Mana shu qishloqlik negadir yoqib qoldi bizga. Chiroyli. Aka, Ha? qornim ochib ketdi. Yo'q. O'yinda. Ha. O'yindaligini bilaman. Ha, to'rtta quloqni qoldimi? Nechta qoldi o'zi? Ko'p yugurdimmi deyman. Ha, men Pizza esa bo'lagi endi- bo'lsa. Bor, mol o'ldirib, xomligicha yeb ol. Men haqiqiy Qoch. ovsarman. Qochib tur. Qochib tur. Ha, bo'ldi. Hali bitta. Voy. Men endi ovga chiqamanmi endi? Keyin juvatga. Ulardan. Iltimos, yana so'rayman. Obuna bo'linglar. Drakon o'ziga ham obuna bo'linglar. Uni kanalini topish uchun agar kanal kerak bo'lsa, описание da ham qoldirishim mumkin. Yana uni kanal nomini ham aytaman. Mana. Mana shu yerda. Mana shu yerda chiqadi. Mana. Mana shu yerda chiqdi. Mana. Kompot uyiga chiqdi. O'qib bo'lganlar bo'lsa bo'ldi. Montaj qilib chiqarib yuboramiz. Lekin. Ha, yeyishing kerak endi, Minecraft emas u. Teshik chiqmaydi, xomligicha yo'raman. O, aka, O'zimizga uy ham topishimiz kerak. Men katta uyda yashayman. Men esa mana 2 qavatli-da. 3 qavatli. Qasrda. Aka, yotoq bor bitta, yotoq. Bitta jun yetmayapti bizga, jun. Qaydan topamiz? Go'sht. Ko'paytirsak bo'ladi-yu. Nari aka, Ha, haligi bormi? Nima deydi? Nima deyapsan? Ha, mana. Mana shu. Agar mana shu qishloqda boshqa videolarni ham olamiz. Masalan, keyingi videomiz men o'ylashimcha Drakonus rozimisan bitta video tanlayapti. Nima? Ha, mana shu qishloqda olmosdan ko'ramiz. Olmos. Olmosdan qishloq qurdik deb. Yo'q, balkim mana shu videoda olmos qidiramiz. Keyingi qismda. Ha, yetmasa kerak. Keyin xabar keldi, bildingmi? Ha, mayli, shu qilmaydi. To'g'rimi? Graviy nima qilyapsan? A mana shundan Yur, mani uyga bir kirib bola olaylik, chiqadi. Kampot uyiga. Kir, kir, kir. Kir. Eshigini yopib qo'yamiz. Men yopaman, kir, kir, kir. Derazalarni Keyin ko'paytirib olamiz. Ko'paytiramiz, ko'paytiramiz. Sandiq ichiga kir. Ay, chiqqanda. Qo'ydim. Men nima qiladi? Olib qo'y. Mana. Oldim. Men olmadimmi? Serverda egasimenman. Tupoy. Oldim. Endi qo'ydim. Qo'ying. Oldim. Men ham oldim. Qo'ydim. Men ham qo'ydim. Oldim. Men ham oldim. Bo'ldi. Versa qolib ketibdi ayol. Olib kelaymi? Ha, yo'q, yangi yasaymiz. Muammo emas u. Mana bu narsa nima aka? Nima aytyapman? Eng mazza joy tanlasiz bor-u. Ko'rpaga o'ranib yotmaysizmi? Ha, to'g'ri. Ey, sizlarga lifehack o'rgataymi? Mana o'tirib turib, keyin bossangiz, buni ukamdan o'rganganman. Bunday yotsangiz, monster bor ekan. Ay, mana shu Uzr, uzr. yotsangiz bo'ladi. Agar Men yopib beraymi sizlar uchun? Mana aka ko'rsataymi? Mana o'tirib turib yotib ber. O'tirib turib, mana qaranglar. Hozir yopinib yotadi. Ana. Lifehack deydimi? Narsa o'ranib yotibman. Sovuq juda. Voy. Kecha yomon havo. Amal menigini ol, menigini. Siyib qo'ymang yomon bo'ldi deb. Qishloqqa nima qilyapsan bu yerda? Men shunchaki men uyingizdan narsa olmoqchi edim. Yo'q, hali onajoning. Ey, seni men onamga aytib beraman. O'ylab bo't ekansan, o't ekansan, ashit ekansan, ko't ekansan. Endi daraxtga olmaymiz. Iltimos obuna bo'linglar, telefonda video olamiz. Biz xullas video bizga hech kim obuna bo'lmagan, ochiqchasiga aytamiz. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos qilamiz. Ma'qul kelayotgan bo'lsa. O, creeper so'taydi yomon bor. Aka, menda mana jun bitta bo'lib qolyapti. Bitta? Ha. Kamiga mon lava ham yo'qolmaydi. Ha, u bug. Bug bo'lgan. Junni ham tashlab yuboray. Ana. Xullas, mana shu mening uyim, kompot uyi. Yo'q, men o'zim uyimga ko'chiraman bularni. Aka, maslahatim qoching. Chunki orqamizdan creeper keladi. Men o'zim uyimga ketyapman. Qalaysan qishloqqa? Ha, qalaysan? Master Kechi suvga sho'ng'iysan. Hey, aytishni o'rganib nomimi? Kechi sen qo'yag'i. Mayda gaplashib o'tiramiz, to'xtanglar, stulcha qo'yib qo'y. Endi gaplashib o'tiramiz anom bilan. Ikkinchi qavatda uxlayman. Vah, meni jonim. Endi yugura olmayman. Nima bo'ldi? Men ham yugura olmayman. Go'shim yo'q. Aka, keyin hozir bitta lifehack sinab ko'ramiz. Tovuqni pishmaganda esa ko'proq ayni ovqat beradimi? Zombi go'shti bor ekan mana. Menga ovqat keldi o'zidan o'zi. Jekpot juda. Voy, sal-pal qonim og'riyapti endi mayli. Meni boyatdan beri olma turibdi-yu. Aka, ko'paytiramizmi? Hech narsa qilmaydi obunachilar, hech narsa qilmaydi. Hech narsa. Hech narsa. Bo'ldi, ketdi. Yo'q, meni ishton paydo bo'lib qoldi o'z-o'zidan. Meni endi temirdan ishtonim bor. Yo'q. Rostmi? Ha, mana. 10 soat vaqt ishton menga. Ishton bor menda, ishton. Ishtoning borligini maqtanma endi. Obunachilardan ham, masalan, ishton. Ba'zilar hozir shorti kiyib ko'rib o'tiribdi, to'g'rimi? Ha. Sizlar to'xtanglar, savol bor sizlarga. Sizlarga kola yoqami yo Pepsi? Menga, masalan, Pepsi. Sizlarga yo nima deydi? Sizlarga Real Madridmi yo Barselonami? Menga Barselona. Menga Real Madrid. Barsalar. Obuna bo'lsang, Reallar Like comment bosib yozsin. Like bosadi. Ha, like bo'lib turadi. Like bos. Bugungi qism shu yergacha edi. Hammaga xayr. To'xta. Ey, Keyingi qismlargacha sog' bo'linglar, omon bo'linglar. To'xta. Qansan? Ajoyib. Kevol ikkalamiz. Hozir hammaga xayr, sog' bo'linglar. Salomat Keyingi bo'linglar. videogacha bye bye. Obuna bo'lib, like Like bosib bosib qo'yasiz. ketinglar.